Mana bugün bizim Samarkand viloyatimiz bo'yicha hamma tumanlar vakillari, tuman hokimlari boshchiligida mana shu Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrif buyurib turibdi. Buning asl mohiyati, asl boisi muhtaram prezidentimizni Qoraqalpog'iston Respublikasini rivojlantirish bo'yicha qabul qilingan kishining dasturlari bo'yicha mana shu Ishtixon tumaniga biriktirilgan Nukus tumanida olib borilayotgan ishlar bilan viloyat hokimining ishchi guruhi va tuman hokimlari o'zlari shaxsan kelib tanishib, mana shu Ramazon hayiti arafasida mana shu Qoraqalpoq xalqini, Qoraqalpoq mehnatkashlarini, otaxonlarni, onaxonlarni, nuroniylarni, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalarni, Ulug' Vatan urushi qatnashchilarini hamda yoshlarni mana shu Ramazon hayiti munosabati bilan tabriklab, ularga Ramazon tuhfalarini berib, ularni ko'nglini ko'tarib mana shu yurtimizda bo'layotgan obodonchilik ishlari bilan yana bir qaytadan tanishtirib, o'zlari qilayotgan ishlarni mana shu Qoraqalpog'iston xalqi bilan birgalikda amalga oshirayotganini ko'rsatib berdi. Shu jumladan bizda Ishtixon tumanimizda Nukus xo'jaligi, Nukus savxozida biriktirilgan Arbashi ovul fuqarolar yig'inida yaratilgan 20 gektar maydonga bog' ekib tashkil qilishimiz kerak edi. Shu biriktirilgan loyiha bo'yicha mana shu bugunga qadar 18,5 gektarda auksion tanlovida qatnashib yutib olgan Ishtixon tumaniga to'lgan yerda 18,5 gektarda mevali bog' tashkil qilinib, buni hozir 2 marta sho'ri yuvildi, bog' ekilgan. Mana endi yer yetishi bilan ichini yana bir karra yerda haydab, tayyorlab, ichiga 20 ta xo'jalikka bo'lib berilgan mana shu 18 gektar maydonga pomidor va dukkakli moyli ekinlar ekiladi. Mana shuni ta'minlash uchun biz mana shu o'zimizda hokimimiz Sharof aka Nigmatov boshchiligida kelganmiz. Mana shu oqsoqolimiz Bahodir aka kelgan tumandan mana shu ishlar bilan tanishib, bu yerdagi o'zimiz do'stlarimiz, ajratib bergan oila ammalari, boshliqlari, ovul oqsoqoli hamda ovulga biriktirgan tuman hokimi yordamchisi bilan birgalikda hamma ishlarni tashkil qilib, joy-joyga qo'yib bo'ldik. Endi xudo xolasa bir haftadan keyin kelib, Pomidorov ko'chatimiz tayyor mana shu yerda, Muhtaraqani uyida. Uni otib ekib, odamlar mana shundan daromad olishi uchun ta'minlab berishga harakat qilamiz.